Necha kilosiz? 80 kilo. Rostdan? Shunaqa. Qarshingizdagi 100 metr masofaga nechta odamni ko'tarib olib borib qo'ya oladigan bo'lsangiz, men har bitta odam uchun sizga naqd 100 ming so'mdan beraman. Harakat. Okey, nechta odam ko'tarib bora olaman deb o'ylaysiz? Bitta, uchta. Давай, ketdi. Eng qizig'i, siz mani yosh bolalar bilan aldab qo'ydingiz. Naqd 300 ming so'm mani kichkina bolachalar orqali yutamoqchilar. Tayyormisan? 100%. Xatga ortadigan bo'ldik bolani. Hozir o'ylab ko'ramiz. Серьезно, uchtani ko'tardik. Bolla, go, go, go. 1 2 3 ketdi. Tushib ketyapti. Voy ya. Naqd uchta odam ko'targaningiz uchun ham 300 ming so'm sizniki. Hisoblang. Charchamang. Agarda bu video naqd 50 mingta like yig'adigan bo'lsa, biz keyingi safar naqd 6 ta katta odamni ko'tarib ko'ramiz. Go. Okey, shuning uchun ham hoziroq like bosib qo'yinglar, o'rtoqlar.